Hoy shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Мальчики и девочки. Хой ширин той балалар, қўшилинг давромизга. Эртакларнинг сурурли сирин очамиз сизга. Акука Грим эртаклари. Принц шахзода қурбақа. 1-чи қисм. Qadim-qadim zamonda falak hali odamlarning iltijolarini tinglaydigan, yer yuzida duoibadni kuchi amal qiladigan vaqtda bir qirol yashagan ekan. Uni 3 qizi bo'lib, kenja malika g'oyatda go'zal ekan. Malikam, yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Sayr qilgani bir aylanib kelay. O'rmon ichidagi hovuziga bormoqchisiz shekilli. Toptiz, xotirlama, qorong'i chiqmasdan qaytaman. Malikam, ehtiyot kerak. Ehtiyot bo'ling, a? Xo'p bo'ladi. Ваше высочество, принц! Шахзодам! Мархамат кылып бияка бир карай. Жуда мухим хабар алып келдим. Немага Генрих? Канака хабар? Хошни сарайдаги сохиб Жамол Малика сайрга чыкканмыш. Malika degan kanizaklari bilanmi yo o'zimi? Bir o'zi janob oliylari. Siz Malika bilan tanishishingiz kerak. Mana nihoyat qulay fursat yetdi. Fursat-ku yetdi-ya. Shahzodam, nega ikkilanyapsiz? Nimadan tortinyapsiz? Bor yo'q u bilan gaplashasiz xolos. Xo'sh buni nimasi qiyin? Malika juda go'zaldi. Go'zal bo'lsa nima bo'pti? Agar men shahzoda bo'lganimda u bilan suhbatlashardim. Ayol barasligi ham evi bilan da Genrich. O'ylab gapirsang-chi. Hozir oddiy qurbaqa bo'lsam, Malika meni ko'rishi bilan orqasiga qaramay qochadi. Ruhsiz tushmasin, janob oliylari. O'sha jodvar kampir sizni sehrlab qo'ymasdan oldin qanday xushro'y yigit edingiz-a? Voy,
Nima qilyapsan? Voy var, nefes ol olmayapman. Dadil bo'ling, shahzodam. Yuragim sezib turibdi. Siz malika bilan albatta tanishasiz. Meni ko'rib qochib ketmasa-ku tanisharman. Xo'sh, keyinchi. Agar u bilan do'stlashsangiz, balki u sizni sehru jodudan xalos qilar. Yana o'z holingizga qaytardingiz. Shahzodam, harakat qilib ko'ring. Bo'pti, Genri. Boy. Biram charchadim ki, jang qilib ham ketdim. Tarasha tushganda gap otib bo'lmaydi-ku. Yana u meni tarbiyasiz deb o'ylamasin. Voy. Oltin ko'pchim, biram chiroylisan-ki. Bu dunyoda men uchun sendan qimmatli narsa yo'q. Naqadar ajoyib. Qanday bo'lmasin, unga yoqishim kerak. Bo'lmasa, hammasi Pekke çıkışı mümkün. Cenab-ı Ali'leri, şahzadem. Qachongacha o'ylanib o'tirasiz? Qanday boshlashda nima ahamiyati bor? Boshlasangiz bo'ldi-da. Unday dema. Boshlashda gap ko'p. Taxan qo'pollik qilib ko'nglini ranjitib qo'ymang. Antiksha qilib chaynalib o'tirguningizcha ketib qoladi. Jon shahzodam, bo'la qoling. Bola turoq. Ko'ryapsanmi? Malika o'zi bilan o'zi ovora. Shoshmay tur, tayyorla o'g'lay. Janobi o'g'lilari, tezroq bo'lsangiz-chi, buni paysalga solib bo'lmaydi. Qayoqdan bilasiz, balki bunday fursat boshqa kelmas. Iltimos, meni shoshirma. Ko'nglimga quloq solib ko'rishim kerak. Har daqiqa g'animatga tushunsangiz-chi, balki bu sizning oxirgi imkoniyatingiz. O'zingni o'chirasanmi, yo'qmi, Genrix? Chalg'ityapsan axir, diqqatimni jamlab olay. Bo'sh kelmay, shahzodam. Yo'lini topganga o'xshayman. Voy. Voy. Pokati. Voy, qayoqqa ketdi? Voy. Voy. Voy, qo'rqdim. Qayerdasan? Mada suvni loyqalanganidan hech narsani ko'rib bo'lmayapti. Naverno, siz qo'rqdim, hovuzning tubiga tushib ketdi. Endi nima qildim? Voy shurim, koptokcham cho'kib ketdi. Endi uni hech qachon ko'ra olmayman. Usiz qanday yashayman? Voy, bir nima ko'rinyaptimi? Axir bu oltin koptokcham-ku. Ey xudoyim, u meni tashlab ketmasdi. Yig'laganlarimni eshitdi. Qani sizib kelyapti. O'zlarimga ishonmayman. Qanday mo'jiza. Qo'rqib ketsin.
E'tiboringiz uchun hali tiriyman, malikam, xavotirlanmang. Nima? Voy, jirkanchligini. Nimasi jirkanch? Nega endi sizni bu mag'rur gaplaringizni eshitishim kerak? Kechirasiz. Kechirimiz o'zingizga siylov. Gunohim nima? Chalqancha suzib yursam, hech narsadan hech narsa yo'q, o'zingiz mahkam ushlab oldingiz. Hammasi tushunarli. Meni laqlatish uchun oltin qoptokchamga o'xshasin deb ataylab chalqanchalab sizgansiz. Hali ustimdan kulmoqchi bo'ldingizmi? Nima? Chiday olmayapman. Qandaydir bir qurbaqaga pulga bo'lib o'tirsam. Yig'lamasangiz-chi, bu bir yashirmoqchilik xolos. Sizni masxara qilish xayolimga ham kelgani yo'q. Shu ko'pda qurg'urni deb o'lishimga sal qoldi. Yana ozroq siqqaningizda bir odamni yo'q, bir qurbaqani boshiga yetgan bo'lardingiz. Shovqin ko'tarish o'rniga kechirim so'rasangiz yaxshi bo'larmidi? Kechirim so'rash kerak. Sizda? Men? Ha? Kimdan? Mendan. Men malikaman. Qandaydir badbashara qurbaqadan kechirim so'ramayman. Bekorlarni aytibsiz. Tarbiyasiz ekansiz. Meni haqorat qilishga qanday jur'at etdingiz? Sizni odamga aytib beraman. Aytsangiz aytavering. Sizda janjalkash qiz bilan gaplashishni istamayman. Zayin ham. Nihoyat fikrimiz bir joyga chiqdi. Xayr, shilimshiq janob. Boringi, vaq, vaq, vaq. Na. Shunaqayam jirrak qiz bo'ladimi? O'zi judayam chiroyli. Lekin o'lguday bachaxil. Xo'rs ekan. Meni nazariga ham ilmadi. Hafsalam pir bo'ldi. Ey Genri, hammasini o'zing ko'rding, suhbatdan foyda chiqmadi. Ehtimol haqdirsan. Meni sehru jodudan faqat malikagina qutqarar. Shunday ekanki, boshqasini qidiramiz. Bunday sohib jamol bo'lmasa ham, odobli bo'lsin. Ha? Shahzodam. Yana nima deysan? Sekin orqangizga qarang. Malika hali ham shu yerda. Ana yana siz janob oylardan gaplashgisi bor. Yana bir urinib ko'ring. Hozirgina u menga nimalar demadi, qo'ysang-chi. Afu eting, lekin o'zlari ham nazokatli bo'lmaganlar. Axir janjalni u boshladi-ku. Ana qarang, bu yerga kelyapti. Janob oylar yana aytib o'tirmang. Nima bo'lganda ham siz shaxsotasiz. Men oddiy shilimshiq janobman. Passsiz. Birovni uyiga tumshig'ingizni so'rasiz, tiqishga uyalmaysiz ham. Bu hovuz meni uyim demoqchimisiz? Surbetligim uyi bilan. Hech ham surbetlik emas. Men shu hovuzda istiqomat qilaman. Oxirgi paytda. Bo'pti, siz aytgancha bo'lib qolsin. Hovuz sizning uyingiz. Bu boshqa gap. Marhamatingizni darig' tutmang. Qoptokchamni olib berolmaysizmi? Qanaqa qoptok? Oltin qoptokchi, u sizni hovuzingizga tushib ketdi. O'shani olib bering. Ana endi nima uchun yo'ldan qaytganingiz ma'lum bo'ldi. O'sha oltin qoptokchi men uchun eng aziz narsa. Agar uni qaytarib bermasangiz, hammaga sizni o'g'ri deb gap tarqataman. Bildingizmi? Xudo xayrisi bersin. Unaqa qilmang. Olib berasizmi? Hurmatli malikam, albatta olib beraman. Axir men o'g'ri emasman-ku. Unday bo'lsa sabrsizlik bilan kutaman. Nega endi o'zingiz ola qolmaysiz? Bu odobdan emas, bu axir sizniki. Ammo oltin ko'ptokchangizni ko'tara olmasam kerak. Yo'l
Varıp sorayman. Koptukçanı o birin. İvazı ki nama haklısengiz canım bilen baceraman. Rostan mı? Nama haklısama? Ha, rost. Mana ziregimni yoki munchog'imni olib qoling. Taqinchoqlaringizni keragi yo'q. Bo'lmasa nima kerak? Do'st bo'lib qolsak. Tushunmadim. Do'stligingiz kerak. Men bilan do'st bo'lishingizni xohlayman. Men siz bilan do'st bo'lishim kerakmi? Demak, do'st bo'laman deb va'da bersam, poptirchamni olib berasiz. Ha. Bo'pti, roziman. Keling, do'st bo'lamiz. Rostanmi? Aldamaysiz mı? Yok, söz beraman. Rahmat, katta rahmat. Başım osmonga yetti. Sizi hazır koptoychangizni buz butunligicha olib chiqaman. Sizga suv sachratib yuborganimdan afsusdaman. Agar bilsangiz, shunday bo'ladi deb o'ylamovdim. Men ham o'zimni yaxshi tutmadim. Bo'lar bo'lmas gaplar og'zimdan chiqib ketdi. Koptoychim suvga tushib ketganidan o'zimni yo'qotib qo'ydim. Uzrimni qabul qiling. Kelishib olganimizdan xursandman. Endi koptokchani qidirsak ham bo'ladi. Kechirasiz, yana bir savol bersam maylimi? Qanday savol? Bugun siz bilan qasrga borsam bo'ladimi? Albatta, axir biz do'stmiz-ku. Yaxshi. Mendan marhamatingizni ayamaysizmi? Shubhalanishga o'rin yo'q. Sizning izzat-hurmatingizni joyiga qo'yaman. Undan chiqdi, qasrga boraman. Keyin siz bilan bir dasturxonda ovqatlanamiz. Shunday. Bo'lmasam-chi. Voy, kech bo'lib qoldi, uyga qaytadigan vaqtim bo'ldi. Sizni shoshirmoqchi emasman, iloji bo'lsa tezlashtirsangiz. Shundan, hoziroq so'ng'iyman. Yana bir savol. Qasrga borganimizdan keyin yarim kechgacha qolib ketsam, sizning yotog'ingizda tunasam bo'ladimi? Xotirjam bo'ling, mehmonlar uchun xonalarimiz ko'p. Siz bilan qolsam devdim. Shunday bo'lsa zo'r, aldamayapsizmi? Ey xudoyim, tezlatishni iloji bormi o'zi? Ehtimol soqchilar darvozani yopib olsa, qasrga kira olmayman. Bo'ldi, kelishdik. Olguday charchadim. Madorim qolmadi. Qasrga qanday yetib olaman? Oyoqlarim chalishib ketyapti. Ey, to'xtay, qayoqqa? To'xtay deyman. Sizga yeta olmayman axir. Meni ham olib keting, axir va'da berdingiz-ku. Ey, voh. Ishongim kelmayapti. U meni aldab ketdi. Ha? Malika yolg'onchi bo'lib chiqdi. Bu qanday bo'lmasin,
oltin koptokchasini qo'liga kiritish niyatida edi. Qurbaqa bilan do'st bo'lishga roziman desa-da, ichida uni ermak qilayotgan edi. Koptokchani qo'liga kiritishi bilan qurbaqaga bergan va'dalarini butkul unutdi. Над лесом сгустился шом қороңғуси қоплади. Қурбақа хавф-хатарларга қарамай қаср томон йўл олди. У қўрқув нималигини билмасди. Уни бутун вужудини қандай бўлмасин қасрга етиб олиш иштиёқи қамрав олган эди. Эртагни давомини келаси сафар айтиб бераман. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Never ends the shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun. Malchiki i devochki. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. Just look what fun and we have just. Akuka Grim ertaklari. Shahzoda Qurbaqa 2-chi qism. Qadim o'tgan zamonda bir qirol yashagan ekan. Uning 3-ta qizi bo'lib, kenja malika sohib jamol ekan. Malika, qayoqqa ketyapsiz? Bir aylanib kelay. Kunlarning birida Kenja Malika o'rmonda sayr qilib yurib, bexosdan qo'lidagi oltin koptokchasini hovuzga tushirib yuboribdi. Voy, oltin koptokcham tushib ketdi. Sizga yordam berishim mumkin. Agar siz bilan do'stlashishga va'da bersam, koptokchamni olib berasizmi? Shu hovuzda yashaydigan qurbaqa aslida yovuz jodugar sehrlab qo'ygan shahzoda edi. Shahzoda qurbaqa malikaga oltin koptokchangni hovuz tubidan olib beraman, evaziga esa meni qasrga olib borasan dedi. Malika koptokcha uchun har qanday shartga rozi edi. Qurbaqa shahzoda koptokchani hovuzdan olib chiqishi bilanoq va'dasini unutgan malika qasrga qarab ketdi. Shahzodaning xizmatkori Genrix qattiq xafa bo'ldi. Chunki shahzodani sehru jodudan faqat malikaning muhabbatigina qutqara olardi. Agar malika qurbaqani sevib qolsa, shahzoda yana asl holiga qayta olardi. Ay. Yana ozgina harakat qilsam, kechki ovqatga yetib boraman. Xayriyat, yetib keldim. Ilgari seni bu yerda hech ko'rmagan edim. O'rmonda yashayman. Meni malika mehmonga taklif etgan. O'zi qayerda? Men uni yoniga olib boring. Nimalar deyapsan? Juda qiziq ekansan-ku. Malikalarimiz juda ham odobli, qurbaqalar bilan ishi yo'q. Meni aldayman deb o'ylama. Voy,
Aldayotganim yo'q, rost aytyapman. Nima qilyapsan? Qo'y var. O'sh qayoqqa olib ketyapsan? G'irt ahmoq ekansan u. Senda insof bormi o'zi? Qayoqqa qo'yib bo'lding? Har bir laqillata olmaysan meni. Ular shu yerda atrofda ovqatlanayotgan bo'lsa kerak. Ha. Malikam, kechki ovqatga marhamat. Lekin sizni ko'rganimdan behad xursandman. Ovqatga vaqtida yetib keldim deb o'ylayman. Etali bo'lsa qurbaqa-ku. Nima bo'ldi qizim? Bir nimadan qo'rqib ketdingmi? Birorta deb fev eshik orqasida yashirinib turdimi? Nega ranging o'chib ketdi? Yo'q, otajon. Bo'lmasa eshikdan nariroq tur. U yerda qurbaqa bor. Qurbaqa? Ha, qurbaqa kelibdi. U eshik ortida turibdi. Buni nimasi kulgili? Malika, iltimos, eshikni oching. U men o'rmonda yashaydigan qurbaqa. Siz bilan ovqatlangani keldim. Maynavatchilikni yig'ishtirib eshityapsanmi? Bu maynavatchilik emas, opajon. U o'zini hurmatli mehmon deb hisoblayapti. Axir men rostdan ham qasrga o'boraman deb va'da bergan edim. Eshitdingizmi janoblar? Qizim hech kimdan so'ramay alla kimlar bilan do'stlashib yuribdi. Buni ustiga yigitlar bilan. Shundaymi? Hech qanaqa yigit emas, bor yo'g'i bir qurbaqa. Hech narsaga tushunmayapman. Nima bo'lganini batafsil gapirib ber. O'rmonda sayr qilib yurgan edim. Bexosda oltin qoptokcham hovuzga tushib ketdi. Qayoqdandir shu qurbaqa paydo bo'ldi-yu, agar men bilan do'stlashishga va'da bersang, qoptokchangni olib beraman dedi. Men unga aytdimki, Malikam, o'sha qurbaqa men bo'laman. Taklifingizga binoan keldim, marhamat qilib eshikni oching, iltimos. Qoptokchamni sira ham ko'zim qiymadi. Qurbaqa saroyga bir o'zi kela olmasa kerak deb, unga mayli, do'st bo'lamiz deya qoluvdim. Eshikni och qizim. Nimalar deyapsiz? Nahotki qurbaqani ichkariga kiritsak. Do'st bo'laman dedingmi? So'zingni ustidan chiqishing kerak. Eshikni och. Qurbaqa bo'lsa nima qildi?
Tezroq eshikni och. Otajonimiz yangi do'stingni ko'rmoqchilar. Qurbaqa o'zi mehmon bo'lib kelibdi-da. Ja qiziq-a. Rahmat, malikam. Voy. Qurbaqamsan, qurbaqa. Bo'lishi mumkin emas. Janob oliylar, ijozat bering o'zimni tanishtiray. Sizga qarashli o'rmonda yashaydigan qurbaqaman. Men esa qirolman. Marhamat qilsinlar. G'oyat xursandman. Samimiy iltifotingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Ma'lum bo'lishicha, qizimga yordam beribsiz, a? Sizga samimiy minnatdorchilik bildirishga ijozat bergansiz. Go'zal sohib jamol qizingiz bilan bo'lgan bir lahzalik uchrashuvni hech qachon unutmayman. Ostonada biroz kuttirib qo'yganimiz uchun uzrimizni qabul qilgaysiz. Hoy xizmatkorlar, qara mehmonga qaranglar. Meni ma'zur tutasiz, ijozatingiz bilan malikaning yoniga o'tirsam devdim. Buni nima ahamiyati bor? Malikaga koptokchasini olib berayotganimda shartlashib olgan edik. Iha, shunday deng, bundan xabarim yo'q ekan. Mehmonga malikaning yonidan joy hozirlang. Hojati yo'q, otajon. Bizda mehmonlar uchun alohida joy hozirlangan. Iltimos qilaman. Siz bilan yonma-yon o'tirib ovqatlanishga ijozat bering. Yo'q demang. O'tinib so'rayman. Malikam. Yo'q, xohlamayman. Axir siz va'da bergan edingiz-ku. Qizimizni jahli chiqyapti. Hazilni yig'ishtiring. Hazil? Men hazillashayotganim yo'q. Qirol hazratlari. Bu hazil emas. Malika o'z va'dasini bajarmaslikka haqqi yo'q. So'z berdingmi? Ustidan chiqishing shart. Qirol juda adolatli edi. U qurbaqani iltibosini bajarib, malikani yoniga o'tkazdi. Oy. Oy, naqadar mazali taomlar. Urmadli mehmon, oling, tortinmang. Ko'nglingiz tutsagan narsani yeyavering. Benihoya mamnunman. Ijozat bersangiz, malika ichayotgan sho'rvadan totib ko'rsam. So'rab o'tirmay, bemalol ichavering. Iching. Sho'rvani malikaning idishidan ichsam maylimi? Albatta, bemalol. Buni men bir umr orzu qilgan edim. Bo'lmasam-chi, tortinmay ichavering marhamat. Ishonchim komilki, birga ovqatlanayotganingizdan malika ham xursand. Buni ustiga qizimiz so'zini ustidan chiqadiganlardan. Qani qizaloqim, mehmonga sho'rvangdan berchi. Marhamat, mana, bemalol ichavering. Jonim bilan. Ma'zur tutasiz, qornim shunaqa ham ochgandiki. Juda ko'p yurdim. Mazali ekan. Yurdim emas, sakiradim desam to'g'ri bo'ladi. Biz shunaqa sakirab-sakirab yuramizda. O'zingiz ko'rib turibsiz-ku. Malikam, sizga nima bo'ldi? Qornim to'ydi. Rahmat. Yolg'on gapirish yaxshi emas. Ovqatga hali qo'lam urmadingiz-ku. Bemalol ovqatlanavering, marhamat, qoshiqni oling. Sho'rva juda ham mazali bo'pti. Oshpazingizni qo'li dard ko'rmasin. Boshqa taomlar ham shunaqa mazali bo'lsa kerak, a? To'g'rimi, malika? Sizga nima qildi, hurmatli mehmon?
Kuzursuzdu, hava kılıp koymadı mı? Yo, Cenab-ı Ali'lere hammasi joyida. Tashvishlanishga hojat yo'q, iltifotingizdan benihoya mamnunman. Azizim, qizimizni nega qiynaysan? Bechora hali tuz totgani yo'q. U so'z bergan. Va'dasini bajarmaslikka yo'l qo'ymayman. Bu bizga yarashmaydi. Qiziq, shirinliklarga ham joy topilarmikan? Maza. Şu yerde beni koyup yuvarınlar. Onu da korsatıp koyaman. Sizga biroz zahmat yetmadim, hurmatli mehmon. Hech qisi yo'q. Bu betartiblik uchun ma'zur tutasiz, bu ko'pakni albatta ta'sirini beraman. İltimos, uni jazolamang. To'g'risini aytsam, muhtaram qirol, o'lguday charchadim, biroz dam olsam degandim. Ha, vaqt ham mahal bo'lib qoldi. Ehtimol biz bilan saroyda tunab qolarsiz. Katta rahmat. Taklifingizni rad eta olmayman. Sizni malika taklif etgan, uni o'zi joylashtiradi. Minnatdorman. Mumkin bo'lsa, malikaning xonasida tunasam. Bemalol. Qayerda xohlasangiz, o'sha yerda turishingiz mumkin. Mehmonni dam olish xonasiga olib bor. Otajon. Bergan va'dasidan tonish yaxshi fazilat emas. Bu senga dars bo'lsin. Nahotki qurbaqani yotog'imga kirishiga yo'l qo'ysangiz. Bu mening qirollik so'zim. U boshingga ish tushganda yordam bergan. Menga minnatdorchilik bildirishing kerak. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Mehmon bilan birga yotog'inga bor. Malika, malika, yuragim yorilib ketay deyapti. Yig'lamang axir. Yig'layman, yig'layveraman. Meni o'z holimga qo'ying. Jahlingiz chiqmasin-u, menga e'tibor berishingizga to'g'ri keladi. Axir otangizni gapini ikki qilmaysiz-u. Siz yovuz maxluqsiz, o'lgidek ayyorsiz. Ko'nglingiz ham xuddi avto boshrangizga o'xshaydi, bildingizmi? Demak, meni hech qancha ham yoqtirmas ekansiz-da. Ko'rishni ham istamayman. Ko'rganim ko'zim yo'q, ko'rganim ko'zim yo'q. Eshitdingizmi? Nima uchun? Negaligini shunchoqqacha tushunmadingizmi? Yaxshi tushunib turibman. Meni haqiqatdan ham yomon ko'rasiz. To'g'ri. Sizni menga nisbatan shunaqa nafrat chulg'ab olganki, boshqa narsa to'g'risida o'ylashga irodangiz yetmaydi. Nafrat odamni halok qiladi. Bundan qutulish uchun menga ko'ngil qo'yishingiz kerak. Ortiq chidolmayman. Meni qutqaringlar, qutqaringlar meni. Malika, o'zingizni bosing, iltimos yig'lamang. Gapimga quloq soling. Tanishganimizga atigi bir kun bo'ldi. Men siz to'g'ringizda uncha-muncha narsa bilib oldim. Siz esa meni haqimda deyarli hech nima bilmaysiz. Axir do'st bo'lishga va'da bergansiz-ku. Do'stlar bir-biriga nisbatan e'tiborli bo'lishlari kerak. Hozircha meni yomon ko'rasiz, ammo biroz muhlat bering. Ishonchim komilki, siz bas qiling, eshitishni ham istamayman. Meni o'z holimga qo'ying. Siz bilan do'st bo'lib qolishni juda-juda istayman. Sadoqatli va mehribon do'st bo'laman. Juda surbet ekansiz. Nega endi? Yotog'imga chiqmoqsiz. Yo'qol bu yerdan. Oy.
janoblari. Qurbaqajon, tirikmisiz? Voy xudoyim. U o'lib qotdi-ku. Nima qilib qo'ydim? Endi nima bo'ladi? Kechiring. Kechiring meni. Bunday bo'lishini istamagandim. Endi nima qilaman? Odamni jahli chiqib qasrdan butunlay quvib yuboradilar-ku. Yovuz jodugar sehrlab qurbaqaga aylantirib qo'ygan shahzodaman. Siz uning jodusini barbod qildingiz. Qo'llaringiz menga tegishi bilan yana odam qiyofasiga kirdim. Nima? O'sha qurbaqa sizmisiz? Demak, tirik ekansiz-da. Sizdan juda minnatdorman. Meni asl holimga siz qaytardingiz. G'aroyib mo'jiza. Agar sizga biror qo'l qo'l bo'lganda, otam meni qattiq qo'ygan bo'lardilar. Menga baxt kulib boqdi. Omadim keldi. Juda baxtiyorman. Pastda arava shay turibdi. Sizni o'z qasrimga taklif qilaman. İlk ko'rganimda yoq maftun qilib qo'ydingiz. Ahdim qat'iy. Menga turmushga chiqing. Qaroy qaror yoshlariga oq fotiha beribdi. Sadoqatli Genrix aravani hozirlatdi. Yosh kelin kuyov shahzoda yashaydigan qasr tomon yo'l olibdilar. Ular baxtli, saodatli turmush qurishibdi. Shunday qilib, ertagimiz nihoyasiga yetdi. Enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look. Oy shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirrini ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Magic never ends, the shining twinkle tears and the brave that Oy shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirrini ochamiz sizga. Just look what fun. Сказки Агюки Грим ertaklari. The journey to Tailand with a happy band. Bremenlik musiqachilar. Yana o'jarlik qilyapsan-mi, ha? Birda surbet bo'lib ketsan. Ova aynaganda dam olishni o'ylab qopsan-da, ha? Ya qani yor, yura qol. Ya qibirlasang-chi, jahlimni chiqarma. Tayyorlikni bas qil deyapman. Hazinni qilish vaqti emas hozir. Yana meni mazaq qilyapsan-mi, ha? Yukni men ko'tarishni xohlayapsanmi? Uni seni o'rningga uygacha men sudrab boraymi? Eşek degenem şunaka dengesi buladı mı ha? Oy, sağ zahım kutsak buldu. Darrol taltayıp gider ya. Oy, çiçuvaranı hom sanapsan. Hani, adamini tezlet. Ola kal. Ağan abdonlarımını loy bilen bitti kılmakçı mısın ha? Hani tır, tır diye yapman iş yokmaz. Tır diye yapman senge. Hani? Nechun mayam qilardik endi?
İşigimiz qarib qolgan ko'rinadi. Umuman ishga yaramaydigan bo'lib qoldi. Avvallari u sira charchashni bilmasdi, tinmay ishlardi. Endi bo'lsa oyoqlardan kuch ketib, toshbaqaga o'xshab sudraladigan bo'lib qoldi. Ovqat yeyishi esa o'sha-o'sha. Hali batamom kuchdan qolgani yo'q, lekin endi undan hech qanday foyda yo'q. Gapim to'g'rimi? Ha, xotin, sen haqsan. Eşeğimiz bu magende çıkmam anca münce kemeyerdi. Bir oydan beri tuyup o kadar yemeyemem. Yenem, boş yemegenimiz giyem anca buldu. Eşeğin boşunu kızlasa gidem azali bularken. Haftası ki bir bularken kese giyilse diyarı bir yılı giyildi. Yo'q, bu masakan. Ne pun? Avval. Avval chapayoni. Drugaya. Keyin o'n oyoqni qo'yish kerak. Ikki oyoqda yuryapman. Yana bir marta urinib ko'ramiz. Qani. Qaraylar. Ikki oyoqlab yaxshi yuryapman. İki ayağına. Demek iki ayağı da bir malal yürüse buladı. Avval oy. Avval on ayağını basamız ki çap ayağını muvazanatını sakla yapman. On ayağı çap ayağı. Şunday yaşı oy. Yana urunib ko'ramiz. Menimcha yomon emas. Qaraylar, men ikki oyog'imda yuryapman. Qoyil. Yuryapman. La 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 la, men yuryapman. La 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 la, men ikki oyog'lab yuryapman. Oh,
İşte yerde nima qilyapsan? Jim, buncha hayramasan ishay voy. Rahmat. Senga nima bo'ldi? Nega og'ir-og'ir nafas olyapsan? Men qara, ishay voy. Sen yo'lda hech kim uchratmadingmi? Masalan, kimni? Qo'lida miltig'i bor biror odamnimi yoki bir sharpani sezmadingmi? Ha. Tushunarli. Menimcha sen adashib qolgansan. Quyonni ko'rib qolib, uni quvlab ketgansan va xo'jayiningni yo'qotib qo'ygansan, topdingmi? Yo'q, topmading. Men hech qanaqa quyonni quvlaganim yo'q. Men xo'jayinga qochib ketdim. Nima? Bilasanmi, xo'jayin meni otib tashlamoqchi bo'ldi. Shuning uchun undan qochib ketdim. Axir kimni o'lgisi keladi? Nima deysan? Bizni hech kim eshitayotgani yo'qmi? Voy, shu yaqin atrofda kimdir yuribdi. Bu yerda hech kim yo'q. Voy, rahmat senga, katta rahmat, do'stim, rahmat. Marhamat qilib aytchi, nega endi xo'jayining seni otib tashlamoqchi bo'ldi? Chunki juda qarib qoldim. Keyin kun sayin holdan toyib boryapman. Hech sezmay qoldim. Ovga chiqishimga kuchim yetmayapti. Ha, yomon ish bo'pti. Qornim ochdi. Bu yerda esa suvdan boshqa hech vaqo yo'q. U bilan qorin to'yarmidi? Quloq sol, oshna. Ke. Davay birga sayohatga chiqaylik. Bu yerlarda sandralab yurgandan ko'ra Как тебе? Shu durusda. Моё предложение. Taklifim yoqdimi? Sayohatga deysanmi? Qayerga ham borardik? Kuda? Masalan, masalan, Bremenga. Bu yerni juda yaxshi joy deyishadi. Bremenga? Конечно. Ha. Bremenga jo'naymiz. Bu yerda musiqachilik qilamiz. Musiqachilik? Aqling kebaldi. Bu ajoyib fikr eshak voy. Men nog'ora chalishni yoqtiraman. Men gitarani yaxshi ko'raman. Ozgina harakat qilsak, Bremenni orkestrga joylashib olishimiz mumkin. Orkestrga? Bu juda zo'r-ku. Unda ketdik oshna. Bremengacha ham ancha yo'l yurishimiz kerak. Ha, mana buni hayot desa bo'ladi. Bremenga, Bremenga. Men nog'orachi, sen esa gitarachi. Men gitara chalganimda, sen nog'orang bilan jo'r bo'lasan. Biz Bremenga chiqamiz. Voy, zarar. Meni ham olib ketinglar. Sizlarni uchratganim zo'r ish bo'ldi-da. Qisqasi men ham qaridim. Tushlarim ham o'tmaslashib qoldi. Hatto sichqonlarni ham tutolmayapman. Kechganim suvda qurayotishdan boshqa ishga yaramayman endi. Shuning uchun begoyim meni daryoga sho'tirib yubormoqchi bo'ldi. Men esa uzoq o'ylab o'tirmay, shartta darvozadan chiqdim, qochib qoldim. To'g'ri, kechgadan voz kechish og'ir kechdi. Lekin iloj qancha, xullas baribir jon shirinroq ekan. Endi qayoqqa borsam ekan deb xayol surib turuvdim. Birdan sizlarni quloq suhbatlaringni eshitib qoldim. Shunda nihoyat qarigan chog'imda meni ham omadim chopib qoldi deb o'yladim. Halokat chetlab o'tganimdan yuragim ancha yengil tortdi. Eh, baribir hayot ajoyib-da. Biz ham sen bilan tanishganimizdan xursandmiz. Yo'lda oshnalaring qancha ko'p bo'lsa, sayohat shunchalik quvnoq kechadi. Ha. Qolaversa, turli mavzularda suhbatlashish mumkin bo'ladi. Qo'rqma, mushuvay. Senga ham orkestrda joy topiladi. Xo'sh, bunday bo'lsa, vaqtni boy bermay, tezroq Bremenga boraylik. Hmm.
Bırak. Bravo. Afari. Seni tuşi, karnımda aks sado bir yaptı. Yok, bilmez. Yine karnımda aks sado bir yaptı. Bu kitaba harisliği havas kısa arzıca. Çünkü onlar her günü acayip başımda işi baktıca müyassar dururlar. İlk Fatih için teşekkür. Amin her günü bana şundayı debdebe bilen karşı olamaz. Bugün yukun ise hamması da namaz geçe. Kendimde şartı uzun taşlamaslarına mazapı hiç kırılmak çıman. Bilesizler mi? Ertege yakşembe uyge mehmonlar kelişadi. Şu bois hocayinim oshpaz xotinge menden shorva tayyorlab qo'yishni topshirgan. Xullas bu yorug' olamda oxirgi marotaba ashulamni aytib qo'ymoqchiman. Quloq solinglar. Men sizlarni aslo xafa qilmoqchimasdim, lekin ahamiyat bermay maylimi? Слушай-ка, менге қара, Қоразбой. А не хочешь? Біз білім бірге Бременге бармайсың ба? Бременге? Ну да. А да. Сәкен Вилли. Бұл қашырали овозың ба? Сен Бремен оркестрінде жаққа қошулашу болушың мүмкін. Бременде музыкачыға қалмақшымыз сіздер. Кеттік, Қоразбой. Пойдём с нами. Юр біз білім, бола қал. Хуже смерти. Оныңдан яман нәрсе жоқ. Присоединяйся к нам. Амамыз бір болып ғажайып оркестр тузамыз. Ой, қандай яхшы! Шу қадар бақлиман ки! Рахмат сізлерге! Егерлер мен шо-шо қашулалар айтардым, кейі күлім біте өткенімі сезім қамсалам бір бұп болуды. Қайғыр мә, Қоразбой! Бу ажайып дүниада өлімден башқиям көңіл құшликлер бар! Ах, кәпі айтын оғайны! Музыкантым Борис Динга, ана бреме заролға! Как по-твоему? Сенінше бременге халы ұзақ мы? Да, анча юрелгенге оқшаймыз халы. Yana qancha yo'l yurishimiz kerak? Yaxshi bu haqda o'ylama. Bo'lmasa uyqum qochib ketadi. Men shundoq ham uxlamayman. Shunaqa ham ovqat yegim kelyapti. Meni ham qornim bo'm-bo'sh. Lekin baribir uxlab olish kerak. Chunki tong otishi bilan yo'lga chiqamiz. Ertalab uchalang ustimga chiqib olasizlar. Ana shunda kuchlaringni asraysizlar. Men esa sizlarni ko'tarib boraman. Rahmat, oshna. Эй, қарайлар, мен жұрақны көремін. Хоу, анау йоқты. Интересно, что же такое может быть? Қараң, орманда қанақы жұрақ болуы мүмкін. Ой, Қоразбой, жұрақ жұрақ алыста мы? Йоқ, ончал емес. Айыр қатты ұрақ құшқырса, үйерге ештіледі. Бәлкі, құшқырышны кереге йоғды. Ой, құшқырма кереге мәз. Мен жүрде чарчадым. Бұл жерде болса қайырдандыр чырақ пайда болып қалды. Қойнаға енді ұйқылай алмасам керек. Жүр көріп келеміз. Қанаға чырақ екен, немеден қорқамыз? Бәлкі бұл орманда кімдер жашар? Құшчам күні үлке екен, чырағы яңық, демәк кімдір бар. Үріңлер, яқырақ бар әйлік, үйәлімліме қылдек, етмал үйерді күші яшар. Шындай бұсы зор үш боларды, ғажышқа сүйек хам топыларды. Аа, сүйек бұсы яман болмасты. Қана, көр әйлік че? Арқа, иқтияр, бөліш керей, тағым бір баланы башлап өтірме әйлік. Bu yerdan mazali hid kelyapti. Ay,
yok. Ha, ağayını, derizden mırlap kurçu, ahır sen katta mısın? İngilizce baskılları, ne rastıran şarpanı kurdum. Rastan o kurçuyla. Kim ne bakıldı tamam, hamiyonu bir de amalliginde canin barda kaçmalıginde. Ana şu bıçağım bile kasam içi baytemen ki ben şarpanı hazır sizleri korup durgen de kurdum. Hoş ne mani kurdun? Bu yerde karokçiler var eken. Avukatları var mı? Kanak avukat eken. Avukat dolup taşını atıptı. Juda yaxshi. Avukatını yeb koymaslardan avval balki bosqinchilarni quvlab solarmiz. Quloq solinglar. Kallamga bir fikir keldi. Shu bayjonlikni yurakni ezadigan faryod tuzdi. Keyin u menga tashlandi. Ha, menga. Men eski hushimni yo'qotib, uyga otilib kirdim. Eshik teshiklarni, xullas qayerni berkitish lozim bo'lsa, hammasini yaxshilab berkitdim. Birdan hamma yoq tinchib qoldi. Keyin deraza, aniq esimda. Men uni berkitgandim. Lekin deraza asta-sekin g'ichillab ochila boshladi. Ne ko'z bilan ko'rayki, u qorong'ulikdan oqsda men tomon sizlanib kelardi. Og'zi qarnayday, bahaybat maxluq edi. Ha, ha! Shunday qilib qaroqchilar oyoqlarini qo'llariga olgancha ortga ham qaramasdan qochib qolishdi va boshqa bu uyga qaytib kelishmadi. Bizning bremenlik musiqachilarimizga bu yer shunday yoqib qoldiki, hatto ketkilari kelmay qoldi. Ular Bremenga borishmadi, shu uyda yashashni afzal ko'rishdi.